Bitta ishni bilolmaysan, bitta ishni. Qattalab senga ishondim men shu narsani, ha? Voy, свечи dedingiz, olib keldim-ku. Men senga mashinaga свеча olib kelgin dedim. Aptekadan свеча olib kelsan, qahd tiqaman men uni. Soppa sog'dan. Men mashinani narsasini, erkaklarning narsasini qayerdan tushunaman? Biz tushunamiz, ey, sana hamma narsani, ayol kishini hamma narsani bilish kerak deysanlar-yu. Hamma narsani o'rganganman men sani. Ayollar narsasini tushunasizmi? Men bo'yam chiqqandan keyin sizga qarab nima deyman? Chaplanib bo'yam olganingdan keyin ko'zimga loq etib qarab, adasi men tabiiy chiroyliman deysan. Ikkinchi savolim, men tez bo'yanamanmi, sekin bo'yanamanmi? Bu narsani aniq bilaman men. Sen men bilan ko'chaga chiqayotganingda, meni qarindosh urug'larim oldiga borayotganingda, undan tashqari to'y qashanga olib ketadigan bo'lsam, 4-5 soat ichida bo'yanasan. Agar men senga ruxsat berib onangnikiga borib kel desam, bo'yamay ham ketasan, iflos hech kimni kuttirmasdan. Bu nima? Pudra bu. Bunisichi? Тоналка bu. Men bu qalam nechi? 404. A bunisichi? Bu ham 404 qalam. Ko'rdingizmi? Shuni ham bilmaysiz. Shu ham sevgi bo'ldimi? 403 bu. Voy, rangi bir xil-ku, men qayerdan bilaman buni? Ey, o'chiring ovozingizni. Ketaman men oyimnikiga. U bilmayman. U qani свеча, qani boyga olib kelganing? Bu yoqqa kelgin. Chegarada, chegarada.